Aynatlarını ispatlaymız. Birinci misal, bana bu ifade sinüs alfaga teng ekanini ispatlaymız. İkinci ifade ise sinüs kvadrat alfaga teng ekanini ispatlaymız. Bu birincisinden başlayalım. Sinüs pi koşu alfa. Bu keltirish formasiga ko'ra minus sinüs alfaga teng. Tangens pi minus alfa. Biz bunu minus tangens pi minus alfa deb yozishimiz mumkin. Ana endi keltirish formasidan foydalansak, bu minus minus tangens alfa. Yani tangens alfaga teng ekan. Bu suratı tangens alfaga teng ekan. Kosinus 2 pi minus alfa. Ham keltirish formasidan birdaniga foydalanamiz. Bu kosinus alfaga teng. Hop, endi makrazlarga o'tamiz. Mana bu makrazda keltirish formasiga ko'ra bu katangens alfaga teng. Tangens alfaga teng. Va tangens alfa qo'shu pi. Bu tangens alfaga teng. Kosinus 3 pi taqsim 2 minus alfa. Kosinus sinusga almashadi va minus. Minus sinus alfaga teng. Ana endi soddalashtiramiz ifodani. Va mana bu sinus alfani o'chirib turamiz. Hozir keltirib chiqaramiz shuni. Va teng bo'ladi. Minus sinus alfa taqsim tangens alfa. Ko'paytiruv. Tangens alfa taqsim 1 taqsim tangens alfa ko'paytiruv oxiriga kasir kosinus alfa taqsim minus sinus alfa ko'paytiruv, demak kosinus alfa taqsim minus sinus alfa. Endi soddalashtiramiz. Minus sinus alfa bilan minus sinus alfa qisqarib ketadi. Va tangens alfa bilan mana bu tangens alfa qisqarib ketadi. Nima qoldi? Tangens alfa ko'paytirib kosinus alfa qoldi. Demak, teng tangens alfa. Tangens alfani ham biz sinus alfa bo'lib kosinus alfa deb yozamiz. Ko'paytirib kosinus alfa. Kosinuslarni qisqartirsak sinus alfa qoladi. Demak, haqiqatan ham mana shu ifoda sinus alfaga teng ekan. İkinci misolga o'tamiz. Va mana bu ifodani sinus kvadrat alfaga teng ekanini ko'rsatamiz. Bu yerda sinus alfa alfa minus pi bu teng bo'ladi minus sinus pi minus alfa deb yozib olamiz dastlab. Bu ham teng bu minus keltirish formasiga ko'ra mana bu ifoda sinus alfaga teng va minus sinus alfaga teng ekan. Va kosinus alfa minus 2 pi kosinusda bularni o'rnini almashtirsak yana o'ziga teng ifoda hosil bo'ladi. Ya'ni kosinus 2 pi minus alfa va bu teng kosinus alfaga. Demak kosinus alfaga teng. Xo'p, mana bu son sinusligicha qoladi. Sinus minus sinus alfaga. Xo'p, endi sinus pi taqsim 2 minus alfa bu kosinus alfaga teng. Tangens pi minus alfa bu minus tangens alfaga teng. Tangens 3 pi taqsim 2 plus alfa bu minus katangens alfaga teng. Ana endi hammasini o'rniga qo'yadigan bo'lsak, bu holda biz quyidagi ifodani hosil qilamiz. Surat minus sinus alfa makhraji kosinus alfa ko'paytiruv opsiyona surati kosinus alfa ko'paytiruv minus sinus alfa makhrajda kosinus alfani yozdik. 1 taqsim minus tangens alfa ko'paytiruv minus katangens 1 taqsim minus katangens alfa teng. Endi soddalashtiramiz. Va kosinuslarni qisqartirsak bo'lar ekan. Bu yerda tangens ko'paytirib katangens 1 ga teng, minusga minus plus bo'ladi.
Demek ki onu köpaytırma bir getirin ekan. Ne mi kaldı? Minus sinüs alfa köpaytırma minus sinüs alfa. Ha bu sinüs kvadrat alfa getirin. Şunu da bu ifade sinüs kvadrat alfa getirin ekan.